Hududlardagi barcha yo'nalish va tarmoqlarni yanada rivojlantirish maqsadida hokimlik mutasaddilari tomonidan seminar-treninglar tashkil etilmoqda. Poytaxtda o'tkazilgan shunday tadbirlardan biri tafsilotlari muxbirimiz lavhasida. İqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi hamda Davlat boshqaruv akademiyasida Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisining viloyatlar va Toshkent shahar, shuningdek tuman shahar hokimlarining birinchi o'rinbosarlari uchun seminar treningi bo'lib o'tdi. Unda kambag'allikni qisqartirish, ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi bandligini ta'minlash, ularni zamonaviy kasb-hunarga o'qitish, mahallalarda yosh tadbirkorlarning startap g'oyalarini qo'llab-quvvatlash, ularga motivatsiya berish hamda loyihalarning moliyalashtirish masalalari muhokama maydonida bo'ldi. Hokimlarning birinchi o'rinbosarining asosiy vazifalaridan bu joylardagi tadbirkorlikni rivojlantirish hisoblanadi. Albatta bu yo'nalishda tadbirkorlarning o'zini fikrini eshitish ham juda foydadan xoli emas. Shuning uchun ham O'zbekistonda o'zini ko'rsata olgan, amaliy tajribasi juda boy bo'lgan tadbirkorlarni chaqirib, bular bilan aynan tadbirkorlikni rivojlantirish masalalarida amaliy suhbatlar uyushtirildi. 46 soatdan oshiq bo'lgan, demak, o'quv dasturini o'qiganlardan keyin tinglovchilar joylarga borganda ushbu o'quv seminarida olingan boy bilimlarni amaliyotda qo'llash orqali, demak, o'sha xalq farovonligi uchun mamlakatimizdagi kambag'allikdan chiqarish va tadbirkorlikni rivojlantirish, ijtimoiy iqtisodiy kompleks rivojlantirish bo'yicha masalalarni hal qilishi menimcha yengillashadi deb o'ylaymiz. Seminar davomida aholini xalqaro standartlarga asoslangan tadbirkorlikka o'qitish tizimini joriy qilish, kredit, subsidiya tizimlari yuzasidan aholi o'rtasida tushuntirish ishlari olib borish, oilaviy tadbirkorlikka ko'maklashish dasturlari borasida fikr almashildi. Shuningdek, tinglovchilar tomonidan tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha amalga oshiriladigan loyihalar muhokama qilindi va tinglovchilar o'zlarini qiziqtirgan savollarga atroflicha javob olishdi.